Quest oyun nima? Quest oyundan keyin qo'rquv vahima bo'lishi hammada ham bo'ladimi? Quest oyunları men o'zim quest oyunini o'ynamaganman. Men psixiatr, psixoterapevt, psixolog Zemin Sahmedovaman va quyidagi murojaatga javob beramiz. Quest oyunidan keyin menda birdaniga yurak urib ketishi, o'lib qolaman degan xayol birdaniga nafasim bo'zimga tiqilib qolishi, nafas ololmay qolyapman degandaqa holat paydo bo'ldi. Ko'zimda oldi qorong'ilashib ketdi. Miyamda shovqin paydo bo'ldi. Quloqimda shovqin paydo bo'ldi. Ko'chaga chiqib chuqur nafas olaman deb toza havoga chiqqanimda bilaman, toza havoda ham o'zimni begonadek his qilishni boshladim. Nimagadir o'zimni sezmay qoldim. O'sha joyda nimadandir qo'rqqandirman. Quest o'yinining ichida nimadandir zavq olib baqirib chinqirgandirman, lekin o'zim mastay bo'lib qolganimdan keyin miyamda o'lib qolaman degan holat to'xtamayapti. Zemsopa, menga yordamingiz kerak. Umuman olganda, mana shu murojaatga o'xshagan murojaatlar mening tajribamda juda ko'p bo'lgan. Ayniqsa o'sha amerikanski gorka deydi. O'sha gorkaga chiqqandan keyin hali bir taniga yuragim tushib ketgandek bo'ldi, undan keyin o'lib qoladigandek bo'ldim degan murojaatlar ko'p bo'lgan. Yoki o'sha quest o'yinidan keyin nima yomon bo'lib qoldim degan murojaatlar ko'p bo'lgan. Umuman olganda inson o'zining sog'ligi bilan o'ynashmaslik kerak degan qarorga kelganman va o'zim ham bunga mana shu o'zim aytgan tavsiyaga itoat qilaman va sizlarga ham inson o'z sog'ligi bilan o'ynashmasligi kerak degan bir tavsiyani beraman. Ya'ni quest o'yin har doim ham psixologik nuqtai nazardan insonga bir katta emotsiyalar jumbushini beradigan holat. Organizm o'sha katta sun'iy ravishdagi qo'rquvlarni, sun'iy ravishdagi birdaniga sizga berilgan adrenalin pachkalarini, adrenalinni qoningizga katta dozada kelishlarini har doim ham sizga foydali bo'ladi deb o'ylamang. Inson o'zidan kelib chiqqan holda, o'zini xarakteridan, o'zini qandayligini bilgandan kelib chiqqan holda men qo'rqmayman hozir, men shuni yengib o'taman, hamma qilyapti-ku, men ham qilaman deyish kerak emas deb o'ylayman. Quest o'yinidan keyin yoki o'sha amerikanskiy gorkalardan keyin paydo bo'lgan qo'rquvlarda ham ishladik va sizning yaqinlaringizda mana shu holatlardan keyingi qo'rquvlar, nevroz holatlari bo'lsa bizga murojaat qiling va biz davolab beramiz. 90lik 3-9-22-89 bizning elektron platformalarimiz, YouTube kanalimizga a'zo bo'ling, qo'ng'iroqchani bosing hamda Telegram, Instagram, Facebook doktorzeminso.uz sahifamizga a'zo bo'lib, muxlisimizga aylaning. Biz siz uchun hayotingizni psixologik sog'lomligi uchun tavsiyalar berib boramiz. Sog'lom hayot albatta huzur-halovatli umrdir.